Vay vay vay. Hiç kısı yok. Hammasi joyida. Endi hamma yoqni yig'ishtirib, tozalab qo'yishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. Axir kiyimlarim iflos bo'ladi-ku. Bu ish menga to'g'ri kelmaydi. Bu jon kelguncha ulgurishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. U kishi nafa qilish yaramaydi. To'ppa-to'g'ri. Bo'pti, o'zimga boshqa o'rtoq topaman. Chaqman qo'g'irchoq, ko'zlarim marjon munchoq, sumbul qora sochlarim, liboslarim yaltiroq. Sumbul qora sochlarim, liboslarim yaltiroq. Yuzlarim to'la chiroy, go'zalarim misli oy. So'zlarim dona dona, men dunyoda yagona. So'zlarim dona dona, men dunyoda yagona. Ovozim yoqimli, judayam chiroyli qo'g'irchoq ekansan. Ha, men hammadan chiroyliman. Qo'shig'ing ham ajoyib. Qo'shiq aytish jon dilim. Aqlli qushcha ekansan. Kel birga kuylaymiz. Daraxtni, qurt-qumursqalarini tozalashim kerak. Menga yordam ber qor. Qurt-qumursqalar menga to'g'ri kelmaydi. Menga faqat o'yin kulgu yarashadi. Daraxt tiklashni istamayman. Yo'q, aslo ko'ylagim kir bo'lsa-chi. Mayli. O'yin kulgu qochib ketmasin, ishimni qila qolay. Ha, mayli. Sen ham qadrimga yetmading. Nega istamas ekanman? Jon deb do'stlashaman. Sohibjamol, olmam yelkamga joynavar. O'zim olay desam, yuklarim tushib ketadi. Bu nima deganing? Inalaring nozik barmoqlarimga kirib ketsa-chi? Yo'q, aslo. Menga yordam berishni istamasang, qanaqa do'stsan? Ey, seni qarayu. Bu
birginaligi maxluq ham go'zallikning qadriga yetmas ekan. Judayam xafaman. Sen meni polaponimni qutqarding. Rahmat senga Sohibjamol. Sen juda doirak ekansan. Qoyil. Sen go'zalsan. Yaxshi yomon kun birdan do'stlik bo'lsin o'g'illar bor bo'lmasin aslo balandor dunyoda bo'lsa do'stlik bo'lmas aslo yolg'izlik. Bu voqealar Sohibjamol qo'g'irchoqqa saboq bo'ldi. U maqtanchoqlikdan voz kechib, kamtarlikni odat qildi. Dugonalariga uy ishlarida bajonidil yordam beradi. Xullas, hamma uni yaxshi ko'radi.